Salkam 50 dollarga yaqinroq bo'layotgan narsasi, bu ham bonus ekan, do'stlar. Bu bonus. Undan tashqari мусор paqiri bonus. Va hamda mana bu yerda kargo deydimi? Mana shulari ham bonus, do'stlar. Bitta oshxona buyumini sotib olasiz, to'rtta narsasi bonus qilib berishar ekan. Размер i 4 ga 2,5 metr salkam, tepada plafonlari bor. Agar plafonlar kerak emas deydigan bo'lsa, yana плюс-минус qilib berishadi. A мойка si, uzr so'rayman, вытяжка si, gaz plitalari esa отдельно kelishilgan holatda bo'ladi, do'stlar. Xo'p, undan tashqarida kafeli ham ichida bo'ladi. Agar kafellar turadigan bo'lsa, kafellar kelishgan holatda olasan, granit ham berishaveradi. Narxiga keladigan bo'lsak, bir погонометр ushbu ko'p turgan variantlarni 2,5 million so'mga to'rtta narsasi bonus qilib berishadi. Agar bonuslar kerak emas deydigan bo'lsa, 2 million 300 ming so'm atrofida qilib berishadi, do'stlar. Bu погонометр i. Xo'p, eng arzon погонометр ga keladigan bo'lsa, 1 million 800 ming so'mdan boshlab ag'a yuqori ketaveradi. Tayyor ishlamsiz ham bo'ladi, do'stlar. High-tech fasonda jicha ancha mehr berilgani, bunisi 5, adashmasam bo'lsam, 5 million so'm. Arzonroq kerak deydigan bo'lsa, 3 million so'm. Agar plafonlar kerak emas deydigan bo'lsa, narxlar yana tushib beradi. Bonusga мойка si, сушилка sini qo'shib berishadi. Kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, vodiy bo'ladi, доставка o'rnatib xizmatlar bepul.